Assalomu alaykum. Kanalimizga xush kelibsiz. Jahonim meni rosa sog'ingandir. Chet elga kelib, yetti yot begonalarning qo'lida mensiz yuribdi. Laylo tushlik qilmay, tiq etsa eshikka qarab o'tirdi. Nihoyat soqchi keldi-da, keng, yorug' xonaga deraza raxida gullar ham bor edi. Olib kirdi. Laylo shu yerda uzoq kutilgan xushxabarni eshitdi. Nurgaliyeva xonim, siz aybsiz deb topildingiz. Gumondor sifatida qamoqqa olinganingiz uchun uzr so'raymiz. Bizning kasbda bunaqa hollar uchrab turadi. Hujjatga imzo cheksangiz, tabriklayman, dedi ko'zoynakli. Laylo ich-ichidan toshib kelayotgan yig'ini zo'rg'a bosib turardi. U hech kimga da'vo qilmaydigan bo'ldi. Bir vaqtlar Samarqandda bir tush ko'rgandi. Ko'pchilik Shanghai deb ataydigan mahalladagi eski hovlida yashardilar. To'ng'ich akasi Sobir bilan chorpoyada o'tirganmish. Yoz kunlarining orombaxsh oqshomi. Atrofdagi restorandan to'y sadolari eshitilib turibdi. Bir payt nimadir zaif chiyilladi. Kalta kesak, deb baqirdi Sobir va Layloning yelkasidagi mitti jonivorni urib tushirdi. So'ngra mahluqni tayoq bilan yerga qadadi. Ezg'ilanib o'layotgan kaltakesak og'zini katta ochib, zaif chiyillashini Laylo o'shanda ko'rgan. 10 kun ovqat yeyolmagan, bir oy xuddi badaniga yana kaltakesak o'rmalayotgandek tuyulgan edi. Qizig'i, bu bir xosiyatsiz tush edi. Yillar o'tgach, Nayzan xonimni uchratganida badaniga kaltakesak o'rmalagandek seskanganini so'nggi damlarda bot-bot o'yladi. Odam zoti ba'zan shu qadar tubanlashadiki, ilk marta ko'rganingdayoq illat nuqsi zohiriga urganini sezasan. Turq tarovatidan, gapidan, xatti-harakatidan eting jimirlaydi. Nayzan xonim o'zi uchun yashashga shunchalar mukkasdan ketgan ediki, bora-bora mahluqqa aylanib qolgan. Inidan chiqolmas, pardoz andozsiz, turli ichimliklar u tansiq taomlarsiz turolmas. Qobig'ida kechayotgan hayotdan na zerikar, na nolar edi. Faqat baxtsiz odamlargina o'zidan boshqa hammani baxtsiz hisoblashini Laylo anglab yetdi. Shun kampir kasofat keltirdi. Ammo kasofat kunidan nariga nazar tashlasa, faqat kampir aybdor emas. Ali Askar xiyonat qilgan bo'lsa, Layloning o'zidan ham xatolar o'tgan. Baxtli odam xiyonat qilmaydi. Xiyonat baxtsizlarning kasbi. Oq otli shahzodaga emas, qurilish mollari do'koni sotuvchisiga turmushga chiqqani, mehr muhabbatini armonga zanjirlaganimidi. Erining xiyonati uchun ajrashdi. Ammo xorijga o'g'lini o'jarlikla yetaklab ketishi ham kimlargadir qilgan xiyonati emasmi? Tehron Abdurasulovning aka singillik taklifini o'ylamasdan qabul qilganichi, jinoiy hujjatlarga qo'ygan imzolari shular emasmi badbaxtlikka bosgan muhrlari? Laylo bilaklarini ishqaladi. Qo'llari shu vaqtgacha go'yo kishandoqliq edi. Bu yerdan to'g'ridan to'g'ri shaharga chiqmaysiz, dedi mo'ylovdor ma'mur bey. Viza muddatingiz tugagan. Yurtingizga deportatsiya qilinasiz. Jon-jon deb ketaman, so'zladi Laylo. Lekin o'g'limsiz bir qadam ham tashlamayman. O'lsam ham. Darhaqiqat, Laylo o'g'lini panjara ortida kutadigan bo'ldi. Hibsxonaning boshqa bir burchagida esa bu damda Yusufni ozodlikka chiqarishayotgan edi. Aybsiz ekanligingiz osonlikcha isbotlanmadi, Yashar Mahmudov. Istardimki, bundan keyin ham aybsiz bo'lib qoling va bolani hech qanday rangsiz olib keling, dedi ma'mur bey. Albatta topaman, qat'iy va'da berdi Yusuf. Uning va onasining o'z vataniga sog'-salomat qaytishini ta'minlasangiz bas. Eshik oldida Yusufni bir juvon qarshi oldi. Liboslari tars yorilgudek tor, sochlari yelkaga tushgan, nimasi bilandir Layloni eslatib yuboradigan sohibjamol edi. Laylo, og'zi ochilib qoldi Yusufning. Juvon nafis dudoqlari yoyilib, ko'zlari chaqnadi. Yusuf, deya istiqboliga shoshildi. Mening Yusufim, mening hayotim. Bu ayolning ham ismi Laylo bo'lib,
Ozarbayjonlikning zavjasi shu edi. Yusuf qaynog'asini bexosdan o'tib o'ldirganidan beri xotini unga gapirmagan, mehr bilan tikilmagan edi. Kechalari bedor o'tkazib, Laylo deb chiqqanlari, bu yerda Laylo Nurgaliyevani uchratgani, unda xotiniga xos qiyofa yu xislatlarni ko'rib ezilganlari, kutilmaganda chet el josusi sifatida qamoqqa olingani, barchasi hayotini alg'ov-dalg'ov qilib yuborgandi. Ketamiz, erkalandi juvon. Otam sizni kechirdi. Onam ham gunohingizdan o'tdi. Sizni Naxichevan kutmoqda. Keyingi reys ertaga. Laylo, mening muhim ishim bor, dedi Yusuf ijara uyiga yetgach. Ertaga uch olmasligim mumkin. Mendan ham muhimmi? Yo'q, lekin Yusuf xotinining qo'llaridan tutdi. Lekin bir bolakayni qutqarishim kerak. Ko'nglim yomon hijil. Bu ishga aralashmasam, ona bolaning boshiga falokat tushadigan ko'rinadi. Ona bola? Falokat? Xotini peshonasini tirishtirdi. Yusuf, sizni taniyolmayapman. Shuncha ko'rguliklar kammi? Kutib tur va hech qayerga jilma, dedi Yusuf, vijdon to'foniga ortiq bardosh berolmay. Sen bilan indamaygina jo'nab keta olmayman. Meni kechir. U o'zi yollagan yigitga qo'ng'iroq qildi-da, hayajonini jilovlab, Jahongir haqida so'radi. O'libdi, dedi yigit hovliqib. Endi meni bu ishga tortmang. Nazarida Yusufning boshiga bir chelak suv quyib yuborishdi. Jin ursin seni. Kim o'libdi? Deya oldi u. Mendan bolani olgan xotin. Bo'lishi mumkin emas. Nega o'ladi? Mashinada bosib o'ldirib ketishganmish. Bolani surishtirgandim, shu xabarni eshitdim. Bo'ldi. Oramiz ochiq, Yusuf og'a. Menga qo'ng'iroq qilmang. Shu kecha Yusuf mitcha qo'qmadi. Ma'lumotlarga ko'ra, Gulchehra bolani opichlab allaqayoqqa jo'nagan. Fotih tumanidagi sohilga yaqin ko'chada mashina urib yuborganida esa qo'lida bola bo'lmagan. Kim bilan uchrashgan? Jahongirni kimga bergan? Hech kim bilmaydi. Mashina o'g'irlanganiga, haydovchi esa topilmaganiga qaraganda, bu qotillik ham bo'lishi mumkin, degan gapni eshitgan Yusuf ingrab yubordi. Ertalab xotini aeroportga bormadi. Avzoyi buzilib o'tirganini ko'rgan Yusuf payqamaganga oldi. Nima qilsin? Ozarbayjonga uchib keta olmaydi. Laylo va o'g'liga bog'langan zanjirlar haqiqiy metal halqalardan mustahkam edi. Keta qolsa-chi, dedi Yusuf ichida va xotiniga aybdorona qarab qo'ydi. So'ngra o'ziga qahva quyayotgan edi, xotini bilagidan tutdi. Menga bering, yuzim. Ko'zlariga alamli boqdi u. Yusuf, yo mensiz yashashga ko'nikib qolgansiz, yo mensiz yashamoqchisiz. Taxminlaring noto'g'ri. Stol suyanchig'iga o'zini tashlab, nigohini chetga burdi Yusuf. Sizsiz hech qayoqqa ketmayman. Lekin ko'rinishing bu fikrda emasligingni aytib turibdi, Laylo. Ha, men xafaman. Hozirroq arazlab ketib, umuman yarashmasligim mumkin. Er-xotinning nigohi to'qnashdi. Sababini bilsam bo'ladimi? So'radi Yusuf qahva xo'plab. Nega mendan bunchalik norozi bo'lyapsan? Qo'shnilaringiz bilan gaplashdim. Odamovi ekan. Shunda ham ancha-muncha gap berishdi. Siz bu yerda bir ayol bilan yashagan ekansiz. Bolali ayol. Xuddi shu ayol hozir qamoqda. Xuddi shu ayolning o'g'lini axtaryapsiz. Buni sendan yashirganim yo'q. Tirnog'imni ham tekkizmaganman. Balki uning kasriga qolib qamoqqa olingandirsiz. Balki o'sha ayolni deb ajalingizdan 5 kun burun o'lib ketarsiz. Sen vahimaga tushib qolibsan, Laylo. O'rnidan turdi Yusuf. Otdoshing bo'lmuş o'sha Laylo tuhmat tufayli vaqtincha hibsda ushlab turilgan edi. Aybsiz ekani isbotlandi. U na qotil, na josus. Men ham qotil emasman. Birorta davlat razvedkasida ham ishlamayman. Lekin siz odam o'ldirgansiz. Ko'zlariga yosh quyildi xotinining. Yusuf qattiq tikildi. Nigohi bilan yeb qo'ygudek shashti bor edi. Akangni atayin o'ldirmaganman. Ming marta aytaman. Uning o'zi to'pponchani qismlarga ajratdi. Yig'di
so'ng menga berdi. O'qdonni esa qo'lida ushlab turardi. Haqiqatan tajribali harbiy edi u. Lekin xato qilishi mumkin-ku. To'pponcha ichida o'q qolib ketgani, saqlagich tushirilib, to'pponcha otishga shay turgani mening ham aybim. Faqat qasddan emas,